Dünya boyunca koronavirüs vahiması gün sayın küçəyib barmaqda. Xitayda tarqalgan ushbu virüs allaqachon jahonning turli burchaklariga yetib borgan. Hozir qatar 60dan ziyod davlat hududida ushbu virüs tarqagani aniqlangan. So'nggi vaqtlarda O'zbekistonda ham koronavirüs tufayli vahima ortgani, urchigani kuzatilgan. Hukumat 2020 yilning 1 martidan boshlab virüs tarqalgan Eron, Italiya va Afg'onistonga aviaqatnovlarni vaqtincha to'xtatgan. Janubiy Koreyaga esa avia parvozlar vaqtincha cheklangan. Bunday xavotirlar fonida O'zbekiston dorixonalarida himoya niqoblariga bo'lgan talab keskin oshib ketgani xabar qilinadi. Xo'sh, mijozlar bilan kundalik muloqotda bo'luvchi dorixonachilar odamlarda koronavirus tufayli qo'rquv yuzaga kelganini payqadilarmi? Odamlarchi, ular bu virus haqida nimalarni biladilar? Qadim uje ko'pchilik klientlarimiz kelib, qanaqa maskalar bor, unaqa 3-4 xil maskalar olishyapti, daji pochkalab ham olishyapti maskani. Keyin uje bizga savol ham berishyapti. O'zbekistonga kirib keldimi va bizga xabarimiz yo'q dedik. Osha hamma uje anaqaga tushgan, nima deydan, qo'rquvga tushgan-da. Vaksinani ham daj so'rashyapti. Vaksina o'ylab topildimi, nimalar olsak bo'ladi? Uning uchun immunitet baland bo'lish kerakmi yoki virusning nimadir dorisi kerakmi deb ko'p savol berishyapti bizga. Odamlar koronavirus haqida fikrlari hozircha ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib, ancha og'ir holatda tushgan odamlar ham bor. Misol uchun bizdan ko'p maslahatlar so'raydi. Shu vaksinalar chiqqanmi yo o'zimizani o'sha chiqayotgan vaksinalar ta'siri yaxshimi, o'sha xatiya ozgina bo'lsa ham nima deydi? Foydasi bormi deb so'rashadi. Yo'q, koronavirus haqida ko'p gaplar eshitgan nima jarayonlarni ko'rdim-u, lekin odamlarning qiyofasida unaqa koronavirusdan himoyalanish yoki koronavirusdan qochish degan anaqalar bo'lmayapti. Bu o'sha aholilarimizning hammasida tibbiy madaniyatning yaxshi shakllanganligidan deb o'ylayman. Ko'ryapmiz, kelishyapti, hamma maska so'rab kelishyapti. Yosh bolaga kasallikni emas, o'sha anaqa qilishga surib borishga qo'rqib hamma shu maskada. Hamma maskasiz yurmayapti-da. Maktab, bog'cha, ishxona, dalishi, balinsada ham maskasiz hech kim kirmizmayapti hozir. Koronavirusga taalluqli bo'lgan o'sha Xitoyda tarqalgan o'sha koronavirusni oldini olish bo'yicha ham O'zbekistonda bir qancha chora-tadbirlar ko'rib qo'yilgan. Mana shunga ishongan holatda men kelayotgan mana shu mijozlarimiz orasida hech qanaqa qo'rquv, talvasa yoki qo'rquvdan ul bu narsa, tushunmovchilik narsalari to'g'risida hech qanaqangi bir muammolar tug'ilgani yo'q. Bemalol mana O'zbekistonda bemalol aholimiz bemalol savdo qilib, bemalol qo'rqmasdan yuribdi. Buni 100% ishonch bilan ayta olaman. Deyam kuchli bo'ldi. Bu maska kam-kam so'ralardi. Kuniga masalan 1-ta, 2-ta odam so'rab ketishi yoki poliklinikalarga kimnidir ko'rgani kelgan paytlarda so'ralish kuzatilardi, lekin o'sha aniqqa chiqqandan beri ma'lumotlar o'sha koronavirus haqidagi axborotlar tarqalgandan beri bir kunda yuzlab maska so'rash holatlari kuzatiladi. Maska yo'q. Maska yetarli miqdorda emas, chunki o'zimizda ham masalan maska yo'q. Maskaga bo'lgan ehtiyoj shu koronavirus dekabr oylarida tarqagan bo'lsa, dekabr oylardan beri uje maska uzilgan holatda hozir. Shundan beri to'g'risi 50ta bo'lsa 50ta, 100ta bo'lsa 100ta ketadi. Maskalarga bo'lgan talabimiz haqiqatan ortib ketyapti. Maskalarni ko'proq mana shu bizning iltimosimiz, mana shu firmalarga chiqarilsa biz albatta olamiz, uni olishga harakat qilamiz, o'sha xalqimizga foydasi tegsin. Yomon ta'minot bilan oshirib yuborishgan firmalarda yo'q. Aholi tiktirgani bilan o'sha sexlarda ham yo'q. Yetkazib bera olmayapti bizaga. Firmalar shuni hisobiga ham biz klientlarga bera olmaymiz. Sota olmaymiz. Sotayotgan joylarda ham bor. Qimmat sotayapti, odamlar to'polon qilyapti bir xillari. Uni iloji bo'lsa sotilmayapti-da ko'p joyda. Chunki yo'q-da, firma o'zi yetkazib bera olmayapti. Ko'pini chetga eksport qilamadi. Qisqasi. Juda ham ko'p oshdi. Uje pachti faqat o'zi maska sotilyapti-da. Daj yetkazib ham bo'lmayapti. Firmalarga zakaz qilsa ham daj yetkazib ham bo'lmayapti. Ta'minoti yaxshi emasmi maskalar? Endi bilmasam, firmalar ham endi narx-navoni oshirib yuborishgan-da maskada. Hamma defitsit, lekin ko'pchilik uje maska ham tikib olib kelishyapti. Maska bor, maska tikib beramiz, maska tikib beramiz deb.
Odamlar ko'p maska olayotgan bo'lsa, ko'chalarda maskada yurgan odamlar kam ko'rinadi-yu. Maska, mana shunga hayron bo'ldim. Shuncha maskani nima qilishyapti? Ko'pchilik maska sotyapti, lekin hech maskada odam ko'rmadim. Biz endi ko'pincha aptekada maska taqamiz, endi risk ko'p kasal keladi, bilib bo'lmaydi-ku. Ko'chada lekin hali maska taqib yurgan odamlarni ko'rmadim. Biz koronavirus haqida eshitdik, Xitoyda tarqalgan ekan. Biz xavotirga solmayapti, lekin bizga kirib kelmaydi degan umiddamiz. Tez tarqalmoqda bu virus. Bunga choralar ko'rish kerak. Xavflilik darajasi yuqori deb o'sha televizorlarda ham hamma o'sha ommaviy axborot vositalarida aytilyapti. Odam o'zini gigiyenasiga rioya qilish kerak. Albatta, u bekorchi narsa emas, lekin qo'rquvga, vahimaga tushishga asos bo'lmasa kerak. Davlatimiz ham qarab turgani yo'q, butun dunyo qarab turgani yo'q. Kurash yaxshi kurashyapti. Xudo xolasa Alloh nasib qilsa o'tib ketadi bola. Hali hech xavotirga tushganmiz u. Hammasi bu yerga yaxshi, u Xitoyda o'ziga bo'lgan, chet davlatlarga bo'lgan. Bizaga hali ketib kelgani ham yo'q. Bizaga hammasi yaxshi, tinchlik. Sistemada xavotirga tushganda qo'rqamiz u. Hozircha istima bilganim yo'q. Hozircha naqa bo'lgan yo'q. Ha, bo'lsa buqtaki u yordamchilar, doktorlar hammasi bor. Ular yordam beradi u agar bo'lsa. Buqa ha, kelmasin buqa. Tinchlik bo'lsin buqa. Ya'ni ertaga yuqib qoladigan bo'lsa yoki tarqaydigan bo'lsa, doktorlar yordam berishiga ishonasiz. Ha, ishonaman buqa. Doktorlar hammasiga ishonaman. Doktorlar yaxshi. Virusdan saqlanish yo'llari shu maska taqish kerak ekan. Birinchi o'rinda maskadan bo'lish kerak. O'sha gigiyena qoidalariga e'tibor berish kerak. Shu. Albatta, qo'limni ko'p-ko'p tez-tez yuvib, 5 mahal tahoratda burunni chayib. Shu, menimcha. Rahmat katta aka. Sog' bo'ling.